Fakat yine bemorlamaz. Sağlam insanlar içiş kere. Bemorlar. İstemi oksa bulad. Misal için yeteylik. Ular bazar rastalarda, aptekalarda basın maşarlarda yok eken. Nima gemin akadısı, suni rafişte öken arkı, öge sıfatı çüşüp gitmesliği için. Maktab dilime kalan falan pul yok koyanımda eken. Kim içerdi ona sana değil. Şuna kalanım var. Var. Bir yaşarlık kızı varırken iki de gözüne buluşup gidiyor. Palata daşlarda maksatımızdan içiş oldu, havuru yapaydı. Ayağını kesmiş açken kalı git keserdi bu içi kızı. Alın var, siz gibi auditoriyedeki hemge, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kuşturgenimden, gəpləşturgenimden, bağayet de xursam mən. Mənəm. Mən sizi tanıdım, kadr ortada. İndi uyuzu tanıştırsınız, umman. Mən uzu aslında YouTube'da kurdum, Halil'e mahsulat haqıda. Mahsulat haqıda malumat versiniz uzu. Umman, birinci uyuzu haqıda, mahsulat haqıda. Ma'lumot bersiz. Bu borada mana keyin yuqorida birinchi bir qancha savollarim bor. Bo'ldi, bemalol. Provokatsionni o'zim savollarim ham bor. Bu yerda savollar menga yuborishdi, bularni ham beraman. Va o'zimni qiziqtirgan savollarni ham beraman. Muammo yo'q, qo'limdan kelgancha xudo xohlasa. Faqat qarang, bizda ko'pincha podkastlarda plus belgilar, plus taraflarini so'rashadi-da. Men minus taraflarini ham so'rayman, shuni ham inobatga. Qo'ldan kelgancha, qo'ldan kelgancha javob berib o'tish harakat qilamiz. I savollaringizga javobni qo'ldan kelgancha xalqdan olgan, ya'ni hozirgi kunda 15 mingta inson bilan ishlayotgan bo'lsam, 15 mingta insonni savolidan kelib chiqqan holatda, menga bergan javobidan kelib chiqqan holatda sizga javob berish harakat qilaman. Ismim Yusuf Abdug'ofurovich, Xalila kompaniyasining tabibi bo'laman. O'zim ish faoliyatini hozirgi kunda yaqinda inshaalloh shu tabiblik maqomiga ham erishdim. Allohga shukr. Tabiiy giyohlar bilan insonlarni davolab kelamiz. Xalila mahsuloti nima? Ya'ni aynan o'sha Xalila mahsuloti haqida qisqacha tushuntirib bersangiz. Xalila deganda, mahsuloti deganda biz nimani tushunishimiz kerak? O'zi nima u, aka? Xalila mahsuloti o'zi tabiiy asalli qorishma, ya'ni 60 xil giyohni asal bilan aralashma holatida bo'ladi. U mahsulot Misrdan keladi, O'zbekistonda qadoqlanadi. Xalila mahsuloti birinchi navbatda insonning organizmidagi o'sayotgan o'simtalarni xavfli va xavfsiz bo'lgan o'simtalarni o'sishdan to'xtatishga yordam beradigan mahsulot hisoblanadi. Ya'ni onkologik kasalliklardagi o'sayotgan o'simtalarni o'sishdan to'xtatishga inshaalloh yordam beradi. Ya'ni saratonga bu albatta foydali bo'ladi. Onkologik kasallik xuddi shunaqa. Xo'p, xalq tilida rak deb ham aytishadi u narsani. U saratonning qanaqadir og'riqlari bo'ladimi? Shu og'riqlarga qanaqadir bir yechim bo'ladimi bu? Xo'p, bu hozirgi paytda har xil simptom bo'ladi, hammada har xil. Misol uchun uni bosqichlari bo'ladi. Birinchi bosqichdan boshlab 4-chi bosqichgacha turi bo'ladi u narsa asosan. Bu ya'ni faqat saratonga qaratilganmi yoki boshqa bir qanaqadir kasalliklarga ham qo'llansa bo'ladimi? Hozirgi paytda bu narsani kim xamirolik tomonlama foydalanishyapti, to'g'risini aytadigan bo'lsam, lekin men asosan onkologik kasalliklar uchun o'zi iste'mol qilishni tavsiya qilaman ko'pchilik insonlarga. Ya'ni inson organizmida agar aytaylik, mastopatiya, fibrozli mastopatiya, kista, miyoma yoki aytaylik, qanaqadir boshqa shu bosh miyadagi onkologik kasallik, bo'g'oqdagi onkologik kasallik yoki aytaylik, ko'krakdagi, ichakdagi, oshqozondagi, suyakdagi, qondagi hattoki i bachadondagi onkologik kasalliklar. Ya'ni tushunishim bo'yicha har qanaqa onkologik kasalliklarga bu albatta yechim bo'la oladi. Xo'p, onkologik kasallik o'zi bitta narsa, qo'pol qaytganda, u faqat joylashish har xil bo'ladi, xolos, bo'ldi shu. Ya'ni tanadagi joylashuvlari har xil bo'ladi. Shuni shunaqa. Aka, endi men bu savolni faqatgina oddiygina bermayman. Bu savolni men nima bo'ladi? Haqiqatini ham ko'rmoqchiman, haqiqatdan ham ko'rmoqchiman. Natijalar qanaqa aka? Xo'p, natijani kering, 2 yoshdan boshlab turib 83 yoshgacha bo'lgan inson bilan men sizga misol qilib keltiraman. Mana shu narsani sizdan iltimos ham qilardim. Birorta bir haqiqatdan ham natija olgan klientga ham mijozga ham telefon qilib turib, shu narsani menga faqatgina menga emas, umuman auditoriyaga ham muammo yo'q, muammo yo'q. Faqat yaqin orada gaplashgan bo'lishingiz kerak emas. Yo'q, lekin haqiqatdan chidam bilan gaplashmadim. Mani so'kib qolmasalar bo'ldi, lekin to'g'risi o, bu opamiz samarqandlik inson, ko'krak saratoni 4-chi bosqichi bo'yicha kasallangan bemorimiz. Hozir endi hozir biz o'zingiz bilasiz, agar ular bilan aloqaga chiqa olsam, chunki antenna unaqa yaxshi emas. Biz aytgancha podval o'zbekchasi nima bo'ladi? Studiyamiz podvalda joylashgan. Shuncha agar qo'ng'iroq qilishda qanaqadir muammo bo'lsa, o'zimizda internetim hozir ishlasa, lekin muammo yo'q. Albatta qo'ng'iroq qilib beraman. Hattoki xohlasangiz, mana hozir bu narsa rejada yo'q edi. Rejada yo'q edi. Men sizga aytmagandim-ku. Hozir mana shu natijalar haqidagi savol kelganda, men buni
eshitmoqchiman, ko'rmoqchi ham bo'ldim. Xo'sh, siz ikkita insonda misol uchun men sizga natijani ko'rsatib berishim mumkin. Yosh katta insonda va yosh insonlarda, xudo xolasa, hozir internetimiz yaxshi ishlamayapti, bo'lmasa muammo yo'q, u narsa bo'yicha xudo xolasa ungacha internet ishlaguncha xolasiz boshqa savolingizni berib tursangiz bo'ladi. O'sha natijalar haqida-da? Natijalar haqidami? Keling, men sizga natijalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Avvalo shifoallohdan. Bu narsada biz faqatgina sababini ko'rsatamiz xolos. Bu oddiy giyoh. U narsa misol uchun insonga qay darajada natija ko'rsatadi buni Alloh biladi. Agar Alloh xohlasa, shu bandaga shifosini beradi. Shifosini beradimi yo'qmi buni Alloh biladi. Biz hech narsa deyolmaymiz. Misol uchun kimdir aytadi-da, Yusufjon 100% kafolat berasizmi? Garantiya bormi? Sog'ayib ketamizmi deydi. Men aytaman, shifo Allohdan. Shu paytgacha natija ko'rgan insonlar bo'lsa, biz hech qaysi biriga, misol uchun, 100% kafolat beramiz, xudo xolisi zo'rib ketasiz degan narsani ishlatmaganmiz. Biz faqatgina ularga motivatsiya berib turamiz, har doim ular bilan suhbatlashib turamiz, qo'limizdan kelgancha ularning kayfiyatini ko'tarib, baland cho'qqiga olib chiqish harakat qilamiz. Chunki yana o'shanda inson o'zini yolg'iz emasligini sezsa, undagi o'zgarish 2-3 barobar yana ham ko'tariladi-da. Imkon qadar o'shanga qarash harakat qilamiz. Wi-Fi bor. Yo'q, Wi-Fi bor. Wi-Fi. Ular beradi-da. Proximus Studio. Proximus 2023. Shunaqa. Xo'p. Aka, o'zi buni yoshi chegaralanganmi? Masalan, siz aytasiz, masalan, yoshi ham, kattayasiga ham do'siz, yosh chegarasi bormi? Yoki qanaqadir, masalan, cheklovlari ham bormi endi bu bor mahsulotga? Bor. Endi qarang, ochiqdan ochiq aytish kerak, hozirgi kunda Halila mahsulotini 2 yoshdan boshlab turib 83 yoshgacha bo'lgan insonlar iste'mol qilishyapti. Ya'ni 2 yoshda ham qanaqadir saratonli kasalligi uchrash mumkin. Bor, bor. 2 yoshda ham saraton bilan chalingan bemorlar bor. Hozir natijaga qaytamiz, to'g'rimi? Internet yaxshimi? Albatta, internet yaxshi. Hozir endi xudo xolisi bog'lana olsak bo'ldi. Xudo xolisi. Boshqa variantlarimiz ham bordi. Bor, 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 bor. Bog'lana olsak bo'ldi, unda muammo yo'q. Aytamanmi, unda muammo yo'q. Hattoki agar ovoz telefonni ko'tara olsalar yoki Telegramdan bog'lana olsam, hattoki ularga murojaat qilib yoki qo'ng'iroq qilib turib, hattoki ko'rsatishim ham mumkin ularning yuzlarigacha. Unda muammo yo'q. Bismillah deb telefon qilib ko'ramiz, xudo xolisi. Abonent ban. İltimos. Keyinroq qo'ng'iroq. Abonent ban. Ominaxon qizimizga qilib ko'ramiz bo'lmasa. Bular hozir qotganlarchi endi qanaqadir og'irroq kasallik bo'lganmi shunda? Albatta. Aynan fokus qaratish kerak bo'lgan kasallik bo'lgan. Bittaligi sarkoma bo'yicha, ya'ni yosh qizimizda. Sarkoma nima endi? Suyakdagi onkologik kasallik, ya'ni suyakdan o'sib chiqadigan o'simta hisoblanadi. Mana xolasiz, o'zingiz buni ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Soch mijozimizni, soch rasmlarigacha hammasi bor. Xolasiz, teparoga chiqsangiz. Yoshgina qizchami? Teparoga chiqsangiz, qachondan beri suhbatlashib kelayotganimiz ko'rinadi, misol uchun baribir har xil narsa bor. O'shaning uchun bemalol teparodan chiqib ko'rsangiz bo'ladi suhbatimizni. Va pastdagi yozgan xabarlarni hatto kesib chiqsangiz bo'ladi. Nima muammo yo'q, haqiqatdan o'sha yerdagi o'zgarishlarni, o'zbek o'zgarishlarini bo'lishishgimiz bilan. Faqat hozir to'g'ri shunaqa aloqamiz yaxshi emas. Chikimizni studiyamiz podvalda bo'lgan. O'shaning uchun bo'lmasa, ya'ni biz harakat qilib ko'ramiz. Muammo yo'q, harakat qilaman. Suhbat jarayonida men albatta harakat qilaman. Agar bog'lana olsam, xudo xolasa albatta ular bilan gaplashtiraman. Halilani kimlar qabul qilishi mumkin degan savolga javob. Xo'p, Halila mahsulotini hozir yosh chegarasi bormi qanaqadir? Chunki siz boy aytganimdek, o'sha kattaga ham, kichikka ham deysiz. I buni qanaqadir cheklovlari bormi masalan? Bunga mumkin emas bu yoshdagiga yoki bunaqa kasallikdagiga mumkin emas degan. Albatta, hozirgi paytda Halila mahsulotini o'zi iloj bo'lsa homilador ayollar 6 oy yoki 7 oylik jarayondan keyin iste'mol qilsa bo'ladi Halila mahsulotini bemalol. Buni holatida iste'mol qilsa bo'ladi. Lekin o'zi Halila mahsulotining 6 xil yana qo'shimchasi bor. 6 xil qo'shimchasi bor yana Halila mahsulotining. Ya'ni ular o'sha azaliy qopastasi, xabalaqil, yaramajoni, Halila siropi va asallik tampon kabi qo'shimchalari bor. Bu kompleks tarzda o'zi iste'mol qilinadi. Hozir mana Asha opaga telefon qilib ko'ramiz, yana bittasi bor edi. Bularning farzandlari yoshlari 24-25 atrofida, Rossiyada ishlab kelganlaridan keyin o'sha mashina haydaydilar. Mashina haydash jarayonida boshdagi o'simtani hisobiga sudurga berib qolgan. Sudurgidan keyin boshini operatsiya qildirgan. Operatsiyadan keyingi jarayonda ularni o'sha chap tomoni ishlamay qolgan. Anundan keyingi jarayonda ancha o'zgarish yaxshi bo'lgan.
Ya'ni o'sha chap taraf o'zi ishga tushib, o'zgarishdan ancha yaxshi ko'rsatmayman. Suhbatimiz davom etamiz bo'lmasa, suhbat jarayonida agar qo'ng'iroq qilib qolsa, yosh chegaralari. Yosh chegaralari 2 yoshdan boshlab turib, 83 yoshgacha bo'lgan insonlar iste'mol qilish mumkin xarila mahsulotini. Lekin hozirgi paytda hattoki 1 yoshi 7 oylik shu Amina xonimiz iste'mol qotdi. Hali 2 ga to'lmagandilar, lekin hozir 2 ga to'ldilar uchun, chunki bu narsani o'zi ota-onalari bo'yniga olib turgan holatda majbur bo'lishdi olib ichirishga, chunki ahvollari ancha og'ir edi. Bu bunaqa yoshda ichilsa, buni qancha vaqt ichib yurish kerak edi? Qancha vaqt ichib yurishi tavsiya etiladi o'zi? O'zi sog'lom inson o'zi, onkologik kasallik chalamagan insonni o'zi 3 oygacha ichish kerak. Ya'ni 3 oy davomida ichish kerak. Bemor inson 1 yil yoki 2 yil davomida, chunki u narsa organizmdan chiqib ketish uchun ham ozgina vaqt kerak. Ya'ni tushunishim bo'yicha aynan Halila mahsulotini faqatgina bemorlar emas, sog'lom insonlar ham ichish kerak. Bemorlar iste'mol qilsa bo'ladi. Misol uchun aytaylik, ertangi kungi kasalliklarni oldini olish maqsadida. Erkak kishilarda misol uchun prostata bezi shamollashlari, ayol kishida misol uchun aytaylik kista, miyoma, ayollarda mastopatiya, fibrozi mastopatiya misol uchun. Shu kabi kasalliklar bor. Agar u narsani misol uchun aytaylik oldini olmasa, bu kasallik ertaga rivojlanib ketishi mumkin. Ya'ni oldindan bular narsalarni ichib yurish kerak ekan. İloji bo'lsa albatta shunaqa iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Yusuf aka, bilamiz, har bir ishda, u nima ish bo'lishidan qat'iy nazar, tajriba juda ham muhim narsa. Shunaqa. Biz tajribaga ko'ra ishonch bildira olamiz. Nafaqat men, umuman butun mijozlar va hamma siz ham deb o'ylayman. Halila mahsuloti o'zi necha yildan beri bor? Va qancha mijoz aynan Halila mahsulotidan foydalanib keladi? Xo'p, hozirgi kunda Halila mahsulotini Xudo xolosi noyabr oyida O'zbekistonga kirib kelganiga 1 yil bo'ladi. Boya ham so'z boshlaganimizda aytgandim, Halila mahsuloti Misrdan keltiriladi deb. Hozirgi paytda salkam 15 mingtaga yaqin inson Halila mahsulotini ko'rib, kuzatayotgan insonlar bor. 15 mingtaga yaqin iste'mol qilayotgan va ularning orasida iste'mol qilib natija ko'rayotgan insonlar soni Alloh shukr juda ham ko'p. Mana kuni kecha taxminan qancha o'sha, ya'ni 15 ming bo'lsa bundan bir 10% yoki 10%dan ko'proq. Oshiq. Undan oshiq. 10%dan oshiq. Undan oshiq. Kuni kecha mana qo'ng'iroq qilishdi, Chinoz shahrida yashaydigan bemorimiz, 5 yoshli qiz, bosh miyadagi onkologik kasallik bo'yicha Halila mahsulotini iste'mol qilishayotgandi. Doktor ko'rigidan borib o'tishganda onkologik kasallikdan batamom qutulganligi haqida eshitishgandi. Shunaqangi xursand bo'lib qo'ng'iroq qilishdi. Undan tashqari kuni kecha yana bir Jizzax viloyatida 4-chi bosqich ko'krak saratoni bo'yicha to'shagi mixlanib qolgan ayol kishi. Turmush o'rtoqlari telefon qildi. Telefon qilib qo'ng'iroq qilib Yusufjon, xohishoning, ayolim 30 kun bo'ldi Halila mahsulotini ichayotganlariga, hozirgi kunda turib xizmatlarini o'zi qilib yuribdi doktorlar. Shu darajada o'zgarish zo'r bo'lgan ko'rsatdi. Aka, men yana bir boshqa mahsulotlarni, aynan shifo baxsh mahsulotlarini, boshqa yo'nalishdagi mahsulotlarni eshitdimki, ular bozor rastalarida, aptekalarda bo'lsa, mana shu joylarda yo'q ekan. Nimaga bunaqa desa, sun'iy ravishda yoki narxi yoki sifati tushib ketmasligi uchun degan javob berishdi. Aynan Halila mahsulotida bu qanaqa? Uni qanaqa sotib olish mumkin va qayerdan topish mumkin? Halila mahsulotini xarid qilish maqsadida o'zimizda call centerlarimiz bor, tashkillangan guruhimiz bor, o'zimizda yetkazib beruvchi xodimlarimiz bor. Halila mahsulotini. Ya'ni buni mahsulotni xarid qilish uchun aynan faqatgina call centerga telefon qilsa bo'ldi. Albatta. Call center bilan yo'q. Bir narsani aytib o'taman. Hattoki qo'pol bo'lsa ham balki shu narsani aytib o'taman. Ko'pchilik bir ikkita holat bo'lgan shu narsani balkim kimdir ko'rib shu savoliga ham javob olar. Halila mahsulotini bir xil holatlarda qaytarib olish kabi holatlar bo'lgan. Endi u juda ham kam holatlarda. Shu mahsulot qaytadan baribir sotuvga chiqadi-ku degan insonlar bor-da, ya'ni mendan qaytarib olasiz, baribir chiqarasiz degan narsa bor. Yo'q. Ya'ni kompaniyaga qaytib kelgan mahsulot qaytib klientga chiqmaydi. Ya'ni qaytib sotilmaydi. Boshqa mijozga chiqmaydi. Yo'q. Nimaga? U narsa tashlab yuboriladi. Chunki endi biz bilmaymiz uni qay tariqada saqlagan, qatga qo'ygan, nima qilgan, ochilganmi, ochilmaganmi u narsa. Mahsulotni qanaqadir saqlash muddatlari, yoki qanaqadir bor. Tarzda saqlash muddatli narsalari ham bor, ya'ni qonun qoidalari bor. U qanaqa bo'lishi kerak? O'zi qonun qoidasi bor. Iloji bo'lsa asalli qorishmaymiz, qorong'i va salqinroq joyda turish kerak, ya'ni xonada. Siroplarimiz esa xaridingda turish kerak. Tushundim. Mahsulotni o'zi kimlar xarid qiladi aka? Masalan, emotsional holati qanaqa bo'lgan insonlar xarid qiladi? Xo'p.
agar misol uchun u kayfiyat masalasida yoki misol uchun aytaylik stressga tushib qolgan, depressiyaga tushib qolgan odam deydigan bo'lsangiz, bor unaqa insonlar ham. Misol uchun aytaylik, ertangi kunga oddiy mastopatiya yoki fibrozi mastopatiya yoki qanaqadir ko'kragida kista chiqib qolgan misol uchunda, o'sha bemorlarimiz hozirgi paytda shu xalila mahsulotini shu narsani oldini olish, tezroq iste'mol qilish harakat qiladi. Qo'rquv juda ham kuchli bo'ladi. Lekin shuna holatda bo'lgan, ishonasizmi, kuni kecha yaqinda shu gaplashganimda bir ayol bilan 3 ta opa singil, 3 ta opa singil bor, 3 ta opalari shu bor ekan. Menga telefon qo'yotgan 4-inchisi ekan. Qo'ng'iroq qildi, mana shunaqa yig'lab, mana shunaqa ahvollari og'ir opammi, 4-inchi bosqich ko'krak saratoni deyapti-da. Nima bo'lgan? Sabab nima desam, ulardan birinchi opalari ham ko'krak saratonidan, shu onkologik kasallikdan olamdan o'tgan, ikkinchisi ham, va uchinchisi bular. Tushunasizmi? Masalan, siz mana aytasiz-ku, hozir aynan saraton kasalligiga bu ya'ni shifo bo'ladi degan bir maqsad. Yordam beradi. Yordam beradi. Albatta. Insonlarda miyasida boya aytib o'tganingizdek, qanaqadir blok bor. Shunaqa. Mani o'zimda ham shu fikr bor edi, ya'ni saratonga yo'l yo'q bo'l. Ya'ni bunga imkoniyat yo'q. Masala hal degandek narsa deb o'ylardim. Bu tushuncha qanchalik to'g'ri aynan? Mana aynan hozir o'sha gapim hali tugatmadim, o'sha narsani aytmoqchi edim. 3 ta opa singil, 4 ta opa singil, 3 ta uje 3-inchisiga kelish o'tilgan. Ya'ni u insonlarga qanaqa onkologik kasallik o'tdi, 3 ta opa singilga degan narsa bor deb yo'q edi. Chunki ularni o'ylovi, ularni yuk tushgan ularga, tushunasizmi? Misol uchun opam onkologik kasallik bo'lib qoldi. Endi voy opam endi, qo'pol qaytganda olana o'tib qolsa men nima qilaman? Endi nima bo'ladi degan narsa ularda vahimada, ya'ni vahima tushgan, uje xuddi shu narsa bo'yicha uje 3 ta opa singil olamdan o'tdi. Bu 4-inchilar o'sha qo'ng'iroq qilib, mana shu narsani oldini olish maqsadida men iste'mol qilmoqchiman mahsulotni deyapti. Bunaqa holat juda ham ko'p. Bunaqa holat ayniqsa juda ham ko'p. Chunki kechalari qo'ng'iroq qiladigan insonlar bor. Yusufjon deydi, telefon qilib nimadir qiling, bir kun bo'lsa ham og'riqsiz uxlay deydi. Shunaqa dotlab telefon qiladigan odamlar bor. Saratonda o'zini qanaqadir og'riqlari bo'ladi. U albatta, uni hattoki shunaqangi narsalar kuchli, misol uchun ukollarimiz bor, o'shalar ham hattoki ta'sir qilmaydi shu insonlarga. Shunaqangi darajada kuchayib ketadigan insonlar bor, tushunasizmi? O'shaning uchun aytmoqchi bo'lgan narsamki, bu vaqtga yetib kelguncha shu periodda o'zida iloji bo'lsa, ey inson, olinglar. Mayli, misol uchun bu narsa, men aytmayman 100% kafolat beraman, sizni mana shu kasalligingizni davolab beradi deb aytmayman. Yordam beradi. Mayli, shu narsa misol uchun sizni immunitetingizni ushlab berishga deylik, inshaalloh o'simtani bloklashga deylik, lekin siz yaxshi niyat qilib oldin shu narsani bitta ichib ko'ring. Aka, o'zi buni asliyati qayerda, ya'ni boshlanishi qayerdan keladi bu kasallik o'zi? Bu o'zi insonni organizmida tug'ma bo'ladimi? Hammamizda bor narsa. Ya'ni hammamizning ichki kletkalarimizda bor narsa. O'zi inson organizmida shu kletkalar bo'ladi. Har bitta insonni aytaylik, oddiy misol uchun tomoq og'rig'i, surunkali tomoq og'rig'i bora-bora bu onkologik aylanib ketishi mumkin. Ya'ni u narsaga e'tibor bermaslik. Aytaylik, shamollash. Erkak kishilarda misol uchun kimdir moyikida ishlaydi, kimdir boshqa ishlaydi, kimdir zaxta yuradi, kimdir e'tibor bermaydi, kimdir yaxshi joyda ishlaydi, lekin o'ziga e'tibor bermaydi. Shunaqangi insonlar bor, ishonasizmi? Men endi Telegramda ishlayman-ku, ko'p kuzataman. Agar deydi, menda kista bo'lsa, men qaysi doktorga borishim kerak, qanaqa qilib yetishtirishim kerak deydi. Yoshini so'rasangiz, 46 yoki aytaylik 36, 30 shu yoshdagi atrofidagi ayollar, erkaklar. Ya'ni bu narsa insonni o'ziga e'tibor bermasligidan kelib chiqqan holatda rivojlanib ketadi. Hozirgi kunda bu kasallik juda ham rivojlanib ketgan. Juda ham ko'pchilik insonlarda bor. Hattoki 4-inchi bosqichga yetib borganda bilyapti hozirgi paytdagi insonlar. Ya'ni uje bo'ldi, shunaqangi insonlar borki, ko'p murojaat qilishadi, bo'ldi, iloji yo'q, doktorlar javob bera olgan, ximiyani ko'tara olmaydi, bo'ldi, uje uyga borib nimadir qilib turinglar yoki yashaguncha yashasin, nima desa qilib beringlar deyishadi, tushunasizmi? Shunaqa insonlar bor, juda ko'p. Aksariyat insonlar shunaqa holatda. Bizdagi hozirgi paytda xalila mahsulotini ishlatgan insonlar. Agar shu narsani oldini olsak-ku, ya'ni misol uchun aytaylik, bolamga yoki bolamni bog'chasiga yoki bolamni oyoq kiyimiga, bolamni shimiga nimasidan turib, qachon bo'lsa yoki 3 oyda yoki 4 oyda bir marta bo'lsa ham shu inson doktorlik ko'rigidan o'tib tursa, ana o'shanda o'ziga ertangi kunda Alloh xassasini agar shunaqa kasallik bilan
kasallanib qolsam nimaga shunaqa kasal bo'ldim degan savolni bermaydi. O'ylashim bo'yicha bu nafaqat onkologik kasallikdir, barcha kasalliklarda ham shubhasi inson doktorga qanaqadir uchrashib turish kerak. Albatta, unasi shubhasi общий analiz deydi-yu, turish kerak. Albatta, men turish kerak deb o'ylayman. Misol uchun men chetda bitta uyda agar onkologik kasallik chiqsa bemor, o'shani butun o'sha qarindosh urug'ini, otasini, onasini, akasini, ukasini hammasini har 6 oyda bir marta o'sham doktordan o'tkazishadi, chaqirishadi, kelgin deydi. Agar kelmasa, bizda bu madaniyat qanaqa shakllanganmi, bormi o'zi bu madaniyat? Endi bu narsaga qay darajada bilmayman. Kuni kecha ishonasizmi shu savolingizga aytaman, doktorga bordim, qizimni stomatolog olib bordim. Men o'zim hatto getdan chiqib ketdim. Tashqarida turibdi, qo'pol qilayotganda endi qo'lida perchatkasi yo'q, endi og'zini ochib ko'ryapti bemorlarni. Sen Mamatin borib doktorga borib anaqa rengin qilib kelgin, sen borib bor rengin qilib kelgin deb qo'li bilan ushlayapti-da, tushunyapsizmi? Endi men aytaman, qani perchatkangizni olmanda, nimaga taqmagansiz, nimaga kiymagansiz? Chunki baribir infeksiya degan narsa bor. Tushunyapsizmi? Xuddi shunaqa narsa aytmoqchi bo'lganim, balkim shu narsadan shu narsa uchun balkim bormas bilmayman, lekin ko'pchilik insonlar doktor ko'rigidan o'tmaydi hozirgi kunda. Va bu juda ham yomon ya'ni. Albatta. Bu narsa ertangi kunda kasallikni rivojlanib ketishini kasalliklarga uchragan bemorlarni, aynan mana shu onkologik kasalliklarga uchragan bemorlarni emotsional holati qanaqa bo'ladi? Ya'ni bizani hammamizni xayolimizda va nimasi shunaqa tushunchamiz borki, ular juda ham stressga bog'langan. Biz ham mana zifolada siqilib qolgan bir insonni tasavvur qilamiz-da bu kasallikka uchragan. Xuddi Brik soat qolgandek o'zini tutadimi, har bitta daqiqasidan foydalanadimi deb bilim. Endi keling, o'zingizga misol uchun avvalambor Alloh xassasin. Siz o'zingizga misol uchun agar vaqti cheklab qo'yishsa, nima qilgan bo'lardingiz? Qaysi biriga ulgurgan bo'lardingiz? Nima ish qilgan bo'lardingiz agar sizga ham vaqt cheklab qo'yishganda? Agar qiyin o'sha savolimga javob bering, aytaylik sizga ham bir oy vaqt berishdi, bir oydan keyin o'sha vaqtingiz tugaydi. Shu bir oy ichida siz nima qilgan bo'lardingiz o'zingiz? Barcha yaxshiliklarni deydi. Endi u insonni agar shu endi men avvalambor Alloh xassasin. Men siz endi u insonni boshqa insonga agar buyoq qo'yadigan bo'lsak, uni yo'q, masalan, aynan shunaqa vaziyatda siz aytgan vaziyatda ham vaqt berib qo'yganda nima qilardingiz degan vaziyatda ham ko'pchilik o'zini bu borada tuta olmaydi deb o'ylayman men. Ya'ni emotsional tushib ketadi deb o'ylayman, siqilib qoladi, ana zulmatga kirib qoladi-da. Tasavvur qiling, vaqtingiz tugayapti, siqiladi-da inson. Shunaqa. Boshqalarda qanaqa bu vaziyat aka? Endi hammada har xil. Bilasizmi? Erkak kishilarda ham bor bu narsa. Misol uchun yaqinda kuni kecha misol uchun bir inson qo'ng'iroq qildi menga, erkak yig'lamasin deydi-yu. Bu narsani endi misol uchun men eshitmaganman, bunaqa vaziyatga to'g'ri kelmagandim. Bu birinchi marta shunaqa vaziyatga to'g'ri kelishim avvalam bor. Bir inson qo'ng'iroq qildi, doktor ekanlar qo'ng'iroq qilib, Yusufjon doktorlar menga ozgina motivatsiya berib qo'ysangiz. Juda ko'nglim cho'kib qoldi Yusufjon doktorida. Nima bo'ldi aka desam, og'riq juda kuchli. Kechasi deyotdilar, kechasi ayolim yonimda yotsa deyotdilar, men shuna bu yoqqa qarab olamanda, yastuvni shunday tishlab, tishlab yig'layman, ovozim chiqmasin, xotinim uyg'onib qolmasin deb, nima bo'ldi deb aytmasin, meni ko'z yoshim bilan ko'rmasin deb, mana shunaqa qilaman Yusufjon doktorida, tushunyapsizmi? Yig'lab aytotdilar-da. Nima qildi, nima qilyaptilar? Endi onkologik kasallik ularda limfa tugunlari ekanda. Tushunyapsizmi? Shunaqangi insonlar bor. Endi ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish uchun ozmi, ko'pmi, qo'limdan kelgancha yordam berish harakat qilaman. Ya'ni yordam ruhiy ko'tarishmi shunda? Ruhiy. Chunki u inson bilish kerak bu dunyoda kimga kerakligini. U inson bilish kerakki, hali to'xtashga vaqtliligini. Hali qo'lini tushirishga vaqtliligini inson bilish kerak. Har bitta inson bilish kerak bu narsani. U xoh 2 yosh bo'lsin, xoh 83 yosh bo'lsin. Shunaqangi insonlar borki, farzandlar borki, onasini, otasini misol uchun yoshi katta-yu, yordam bera olmagan deydi. U yordam berish emas bu yo'lga, meta gap mablag'ni taqaladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni shu narsani otamga, onamga olib bersam, ertaga Alloh xassasi shunaqa insonlar menga chiqqanda, o'tib qolgan bo'lsalar, mahsulot nima qilaman, palon pulga olib qo'yganimdan keyin kim ichadi u narsani deydi. Shunaqalar ham bor. Bor. Shunaqa insonlar bor. Shunaqangi insonlar borki, ota-onasi misol uchun telefon qiladi. Ishonasizmi? Yana bir erkak bola telefon qiladi. Onkologik kasallik bosh miya bo'yicha operatsiyadan so'ng chap tarmog'i ishdan chiqib qolgan. Endi o'sha payt aytib beryapti, Yusuf aka deyapti. Juda og'ir deyapti. Tasavvur qiling, yotib qolgansiz deyapti.
endi hojat qila olmaysiz. Hojatingiz qilgandan keyin ona siz deyiz tozalab o'tdingiz. Aka tasavvur qilib ko'ring deydi-da. Bu narsani men o'zimga qabul qilishimmi deyapti. Endi ko'zimni deyapti, yuvib olaman deyapti. Tushunyapsizmi? Qanaqa qilib u odam o'zini hojatini chiqarsin? Hojat chiqarish ham bizga bir omonat narsa ekan deyapti. Bu ham Allohga bir rahmat ekan Yusuf aka deyapti-da. Biz o'zimiz misol uchun hojatga chiqardik-ku deyapti. O'zimiz misol tahorat qilib qaytib kelardik. O'sha narsani o'zingiz qila olmasangiz qanchalik og'ir bu Yusuf aka deyapti-da. O'sha inson hozirgi kunda turib, o'zi yurib, o'zi hojatini chiqaryapti. Mana mashinasi uchun rahmat deyapti. Mana mashinasi uchun rahmat deyapti qo'ng'iroq qilib shu inson. Endi har tomonlama o'ylab ko'raveringda, endi bu og'ir narsa haqiqatan. Yoki 12 yoshli qiz Samarqandga borganimda yaqinda ko'zi ko'rmay qolgan ekan shu qiz. Shu mahsulotni iste'mol qilib, ko'z yana ko'rib, hozirgi kunda o'ynab kulib yuribdi. O'sha qiz meni duo qildi, tushunasizmi? O'sha qiz o'tirib duo qilib, baraka toping deb. U endi gap bu mahsulotda emas, uni avvalo Alloh shifosini bergan. Biz bor yo'q shu narsani ichishga sabab berdik xolos. Ya'ni olib berishdi, ular ichishdi. Bu sabab xolos. Lekin uni shifosini Alloh berdi. Lekin o'sha qiz yana dunyoni ko'rishiga biz ozgina bo'lsa ham sababchi bo'ldik xolos. Endi o'zingiz misol uchun ko'zingizni 5 daqiqa yumib ko'ring. 5 daqiqaga ko'zingizni yumib ko'ring. Tasavvur qila olasizmi dunyoni misol uchun? Dunyoni misol uchun mana shu ranglarsiz tasavvur qila olasizmi? Endi u qizchi, 12 yoshli qiz. Hali dunyoga to'ymagan, onasini, otasini hali ertaga oq ko'ynak kiyish kerak bo'lgan qiz. Bunaqa inson juda ham ko'p o'g'a. Ishonasizmi? Bir ona telefon qotib kechasi, men endi u narsaga misol uchun meni qo'limdan kelsa, keladigan narsa mahsulot berish xolos-da. Yusufjon deyapti, qizimni ko'zini operatsiya qilib olishmoqchi, 2 yoshli qizmi, 3 yoshli qiz adashmasam, olishmoqchi, o'simtasi bor ko'zda deyapti-da. Shu narsani ichirmoqchiman deyapti, ichiring opa, qancha tez ichirish boshlasangiz, shuncha yaxshi xudo xohlasa deyapman-da. 1 yoshli qizi bor ekan, 2 ko'zini olib olishibdi-da o'sha. Haqiqat, uje 2 ko'zini olib tashlashgan o'sha, tushunyapsizmi? U ona uje tuga bo'lganda, tushunyapsizmi? U ona uje dunyodan uzilib bo'lgan. Kecha ham mana hozir Aminaxon degan qizimizga qo'ng'iroq qildim-ku. Tushunmadim. O'shalarni hozirgi kunda Toshkent shahar Yashnoboddagi detsk onkologiyada davolanishga kelishgan. O'sha yerda hozir ular palata doshlarda mahsulotimizdan ichishyapti hozirgi paytda. Oyog'ini kesib tashlashgan kelgan kasallik bo'yicha o'qizdi. Bu narsani nimaga aytaman? Ya'ni kesib tashlash yoki olib tashlash orqali u narsani yechimi bormi shunda? Endi u narsada men sizga hozirgi ular yechim deb shuni tushunishadim faqat. Endi bu narsa agar olib tashlash, endi bu narsa ham avvalambor meditsin tomonidan qilinadi. U narsaga men misol uchun sizga hozir aralashib aynan buni qilish kerak deya olmayman. Chunki bu narsa bo'yicha misol uchun o'z o'ylab ko'ring, sizga hozir qo'lingizga misol uchun zirapcha kirib taqarib turibdi, olib tashlamasangiz nima bo'ladi? Bu yerda yering bo'ladimi? Bu ham xuddi shunaqa narsada. Qadarlab turgan narsani baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, endi bu narsa baribir yo olinadi, yo u narsani yechimi qilinadi. Bu narsani nimaga sizga aytaman, hozirgi paytda bu kasal bilan kasallangan insonlar soni juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Albatta, men Halila mahsulotini faqat yaxshi tarafini gapirib, misol uchun zo'r narsa, zo'r unaqa emas, albatta, har tomonlama. Mana kuni kecha bir bemorim qo'ng'iroq qildi, ishonasizmi? O'sha ayolga qo'limdan kelgancha yordam berganman-da, o'g'li oyoqqa turib ketishligi uchun. Menga telefon qilib Yusufjon deyaptilar, 3 oymi 4 oy xalilani ichdik, zo'r bo'lib ketgan Allohga shukr, undan oldin yaxshi bo'lib ketgan, yurib ketgan bolalari zo'r edi, o'simtasi o'sib ketdi deyaptilar, telefon qilib yig'layaptilar, yordam bermayapti xalila, shuncha ixlos bilan ichgandi Yusufjon, mani ixlosim o'ldi, yog'di bu yog'di deyaptilar, opa dedim shoshilyapsiz, hali vaqtli, unaqa oldindan qaror chiqarmang, to'xtab turing opa, xudo xolasi yaxshi bo'ladi hammasi. Endi to'g'ri, hattoki bir xil holatda har xil holat bo'ladi. O'sadigan narsa baribir o'sadi, lekin o'zlarining hozirgi holatlari qanaqa darajada edilar, qanaqa darajaga chiqtiradi deyapman-da. Tushunasizmi? Bir ertasi kuni qo'ng'iroq qotiladi. Endi men aytdim, mayli, xo'p, xayrli mahsulotni bundan boshlab chiqarib bermayman. Iste'mol qilmanglar. Tugat, to'xtatinglar dedim-da. Ertasi kuni telefon qotdilar. To'g'risi endi atalabdan emas, ish bo'yicha ko'tara olmadim. Yig'lab telefon qotdilar, Yusufjon, meni kechiring, xato qilman, adashibman,
o'simta o'smagan ekan doktorda. O'simta bloklangan ekan, shunda turgan ekan. Men boshqa doktorga olib bordim, boshqatdan analiz topshirtirdim. Hammasi zo'r chiqdi. Ming bor meni kechiring, Yusufjon doktorda. Promo efir ham qilib turaman, promo efirda hattoki kirib mashinada doktorda. Tushunasizmi? Prosta bu narsada shoshilish kerak. Men aytaman. Boya savolingiz o'sha berib yubordingiz, mana xolasa kimyo, xolasa nur. Bemalol olsa bo'ladi, cheklov yo'q umuman. Bu faqat yordam beruvchi mahsulot xolos. Ya'ni parallel ravishda bemalol olib ketsa bo'ladi. Ya'ni vaqtdan yutish maqsadida olib borish kerak. Shunasmi, shunaqangi holatlar bor, hattoki birinchi bemor bilan gaplashish kunimcha orada misol uchun mahsulot olguncha 3 oy, 4 oy vaqt o'tadigan holatlar bo'ladi hattoki. Ya'ni qo'pol qaytganda qaysidir inson qiziqib mahsulotga telefon qo'yotdi, mayli o'ylab ko'ray deyapti, telefonni qo'yotdi. Oradan 2 oy yoki 3 oy vaqt o'tdi. 3 oydan keyin 4-chi bosqichga o'tib ketib bo'lgan javob berib olish bo'lishgan. Uje nikak anun qo'pol qaytganda iloji yo'q degan zaplet bilan uyga jo'natib olishgandan keyin qo'ng'iroq qilib ichmoqchimiz deyshadi. Bu juda achinarli ya'ni. Juda ham ko'p bunaqa holat. Ishonavering, juda ko'p bunaqa holat. Faqatgina o'zlarini zararlariga ishlaydi xolos. Endi albatta, to'g'ri, balkim qancha vohli ichsa, ya'ni tushunishim bo'yicha shuncha oldini olishga o'ziga yaxshi. Yaxshi. Misol uchun men o'zim xalilidan, yaramajunun, habalaqil, hattoki xalil surubdan ham iste'mol qilaman. O'zim habalaqil mahsuloti hattoki insonni eslab qolish qobiliyatini yaxshilab beradi. Albatta, undan tashqari hattoki insondagi o'sha organizmda suzurligi kabi holatlarini ko'z yaxshi ko'rishligi uchun misol uchun juda ham yaxshi yordam beradi. Har bitta mahsulot insonni organizm uchun kerakli bo'lgan natijalarga olib chiqib borish uchun kompleks tarzda qilingan-da o'shani maqsadida. Buna holat juda ham ko'p. Bemorlarni emotsional holati qanaqa, ya'ni sizga faqat o'sha yig'lab yechim sifatida yoki ruhiyatini ko'tarish sifatida sizga telefon qiladimi tushunishim bo'yicha? Agar shu savolingizga javob beradigan bo'lsam, agar Xalilani eng oxirgi yechim yoki aytaylik qo'pol qaytgan o'sha to'shagiga mixlanib qolgan, o'sha uy olib kelib oxirgi chorasi telefon qilib turib, misol uchun Xalilani ichmoqchiman, mana shunaqa yechimim yo'q, boshqa ilojim yo'q deb turib, telefon qilib ichmoqchi bo'lsa, men tavsiyam ichmagani yaxshi. Men ochiqdan ochiq aytaman. Chunki birinchi navbatda u ixlos bilan olmaydi. Ya'ni shunaqa holat bo'ldi. Yechim shunda deb o'ylaydimi shunda? Shunda yechim shunda deb o'ylaydi. Yo'q, nimaga shu paytgacha qilmadingiz? Ko'rgansiz, bilgansiz. Ya'ni qo'pol qaytganda biz u narsaga misol uchun agar ertaga ular 3 kun, 4 kunda natija ko'rish xohlashardi, tushunasizmi? Bu shamollash emas-ku. Agar u narsani tushunsa, muammo yo'q. Agar tushunmasdan, tushunib, bilmasdan olib turib 3 kundan keyin qo'ng'iroq qilib, yordam bermadi, yo'q, chiqinaqa yolg'onchi ekansiz deganidan ma'no mantiq yo'q. Shuning uchun kuniga chipta mana checha telefon qotdi, eri telefon qotdi, ayoli bilan gaplashganman. 3 kun o'tgan, Xalil mahsulotingiz yordam bermadi-yu deydi. Xo'p, necha kundan beri ichyapsam 3 kun bo'ldi-yu deydi. Nimaga hali ham oyoq turib ketmadi deydi. Men aytaman, siz shamollaganmi deysiz o'manda? Yo, nimadir qanaqadir oyog'ingiz uraganmi deysiz o'manda? Yo, siz bizga kafolat bergansiz, uyog'i deb yo'g'i deydi. Men kim bilan gaplashganman sen ayolim bilan. Ayolingiz chaqirgan aka, chaqirdi-da. Men sizga kafolat berganman, opa desam yo'q deyotiladi. Necha kun ichishingiz kerak desam 120 kun degansiz. Necha kun ichdi desam 3 kun bo'ldi deyotiladi. Keyin turmush o'rtalar uzr ming bor. Men ayolim bilan suhbatlashmasdan turib sizga qorinman deyotiladi, tushunasizmi? Bu yerda agar inson ikki tomonlama bir-birini tushunib ishlasa, natija juda ham chiroyli bo'ladi. Chunki 4-chi bosqich, hattoki bo'ldi iloji yo'q degan insonlar hozirgi kunda 9 oydan beri mahsulotimiz ichib ketgan insonlar bor. Hattoki 4-chi bosqichdan hattoki sog'aygan insonlar bor. Tushundim. Suhbatimiz juda ham foydali bo'ldi deb bildim. Joning sog' bo'lsin. Aka, juda ham ko'p foyda oldim. Joning sog' bo'lsin. Keyingi suhbatimiz, xudo xolisa, keyingi podkastimiz faqat ikkalamiz emas. Aynan o'sha natijalar olganlar bilan xudo xolisa albatta unasi olamiz. Albatta chaqiramiz. Men faqat aytmoqchi bo'lgan narsam bor, shu bizani xudo xolisa ko'radigan, ya'ni aytaylik ozmi ko'pmi balkim bemor bo'lishi mumkin. Aytaylik mayli, Alloh xassasi onkologistik bo'lmasin, oddiy qanaqadir o'zida organizmida muammo kelib chiqayotgan bo'lishi mumkin. Balkim uni ishi bordir, balkim uni aytaylik farzandi uchun qilayotgan nimadir harakat qilayotgandir-da, o'zidan ortolmayotgandir, oilasidan ortolmayotgandir. Agar shu inson o'zi uchun bir kuni najotdi, doktor ko'rigidan borib o'tmasa, ertaga umrini oxirgacha afsuslanadi. Chunki misol uchun erkak kishi oila boshida. Agar erkak kishi yotib qoladigan bo'lsa, Alloh xassasin, oilani kim boshqaradi? Yoki ayol kishi misol uchun.
kim nonga, ovqatga, kim kiyim-kechaga qaraydi? Xuddi shunaqa narsa. Aytmoqchi bo'lgan narsam, har bitta inson o'zini sog'lig'iga juda ham jiddiy qarash kerak. Iloji bo'lsa doktordan o'tish kerak, ko'rish kerak. Yengil-yelpi qarash kerak emas demoqchiman. Inson o'zini hayotiga, o'zini sog'lig'iga umuman, chunki bilish kerakki, har bitta inson kim uchundir kerak. Boy savol berdingiz-ku, agar hayotdan yashashda ma'no mantiq bo'lmasa-chi deb. Balki to'g'ri, o'zi uchun hech narsa kerak emas, lekin o'sha insonlar kim uchundir kerak-da. 100% o'sha inson, o'sha insonni yaxshi ko'rgan bitta inson bor. Ana o'sha inson, o'sha insonni yana ozgina bo'lsa ham hayotga turishiga, o'rnat turishiga, yana yurishiga qo'qib qo'yib, yana ozgina yur deyishiga sababchi bo'ladigan inson bor. Bitta bo'lsa ham bor o'sha insonda ham-da, chunki xuddi shuning uchun harakat qilish kerak. Mayli o'zi uchun bo'lmasa ham, yaqinlari uchun bo'lsa ham harakat qilish kerak, chunki to'xtab qolish kerak emas hech kim. Aynan. Men aka, rahmat katta. Joni sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Yaxshi chiqdimi, to'g'risi?